Assalomu alaykum. Sanjarbek YouTube kanalini hurmatli obunachilarim. Mana bugun haftaning juma kuni. Hammaga juma ayyom muborak bo'lsin. 16-aprel. Biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma qishlog'idamiz. Xudo xolasa sizlarga qishloq sharoitida qurilgan kottej uylar haqida suyumga qilamiz. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videoni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, bir marta podpisa tugmachasini bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirgizayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Sizlardan iltimos, kanalimizni obuna uchun qo'llab-quvvatlab, layklar bosib turasizlar degan umiddamiz. Shundoq ekan, bizdan yiroqlashmang, biz CMK'ni boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli obunachilar, CMK'mizdan boshlab oldik. Bitta hozir ikka tashkil qilingan. Juda chiroyli tushibdi. Hozir ustakalarimiz pashta yevro anaqa qilishyapti ekan, nima deydi? Elektr montaj. Ko'proq menga o'shanisi yoqdi. Aytishdi, unchalik tushunmadim. Lekin agar aytganlariga o'xshab shunaqa tushsa, vaqti dahshat bo'ladi. Uni montajni hozir qilib bo'lingandan keyin oxirida yoki videomiz ikkinchi qismini qilib adlan qilib chiqaramiz. Hozir birinchi o'rinda bu uyimizga hozir qancha rasxod bo'lgan hammasini hisoblab berishga harakat qilamiz. Birinchi o'rinda ikkinchi etajdan boshlasa yumaganda chiqib ketyapman deb. Chunki tepadan boshlab o'raylik chiqqan. Bismillah arrohmon. Hali zina quyilmabdi. Endi harakat zina quyilishga. Sizdan sizlarga tepadan manzaralar ko'rsataman hozir. Mana balkondan mana qaraganda yaxshi manzara juda chiroyli ekan dedim. Kiloslar başı tayyor. Ana uyumuz. Qani bismillahirrahmanirrahim. Bir koridor. Koridorumuz. Bitti. Bitti. Aha, hozir bu yerda bu xonamizda nima qilishgan ekan? İkiga bo'lamiz, ikki tomonga eshik qo'yilgan. Lekin bo'linmaydigan bo'lib, hozir bitta o'zining katta bitta xona bo'lar ekan. Hozir yana xonalarni har bittasi hisob qilishga harakat qilamiz. Koridor necha metr? 420. 420, uzunligichi? Uzunligi. Uzunligi anamas, eniga 420. Uzunligi necha bo'lishi mumkin? 10 metre, 10 metre ekan. Uzunligi 10 metr, eniga 420 ekan. Demek bu xonamiz ham, xonamiz ham uzunligi 10 metr. Bu xonaning eniga nechchi? 360. 360 ekan. Bu xonamizning eniga 360, uzunligi 5-10 metr. Bu xonamiz endi keyin bu yotoqxona bu. Yotoqxona. Yotoqxonamiz. Bu nechiga nechi? 360 ga 480 ekan bu xonamiz. 360 ga 480. Bu nimasi? 360 ga 480 bu ham, ha? 360 ga 480. Hozir aytganimdek, bu yerda elektr montajlar ketyapti mana. Ko'ryapsizmi? Hammasi addin-addin hali bitgan yo'q. Buni videomiz ikkinchi qismini chiqaramiz. Nasib bo'lsa hammasi bitgandan keyin mana bu yerda zinamiz bu yerda bo'lar ekan. Ko'rsatamiz. Yaxshi. Hozir birinchi o'rinda akamiz ish qilyapti ekan, unga xalaqit bermagan holda betlarni nima deydi? Ko'rsatib qo'yaman. Bu koridorimiz ham, pashti 420, uzunligi 10 metr bu xonamiz. Bu ham 380, 380 ga 420 bu xonamiz. Bu nimiz? Bu xonamiz. Bu 7 metr uzunligi, eniga 320 bu xonamiz. 7000 xona. Mana elektr montajlar bo'lyapti, bularni addenni sotib qilamiz xudo xolasa. Bashi dahshat. To'g'ri. Bu yerimiz, hammom, dush. Hojatxonalar nima bu yerda aka? Duşa, hojatxona, duşa qo'yib bet. 320 ga uzun, yani
Biri peşte 2 metr. Eşikler koyulgan, hamasi yaxşı. Bitti. Bu xonamız. Bu neçigen neçigen? İki de derize koyulgan. 4'e 5. 4'e 5 benimce 4'e 5 çıkmaydı. Neçe? 3'e 20'e 4'e 80'e ne yapıyorsa gerek bu ya? Sarkı çeyrek bu. İki de derize koyulubdu. Bana montajlarda, hazır montajda adliyini kılalım yani. Kriyoslarım adliyini bu haması. Bir tozlu ustakilerin işleşi yaptı. Bunlar da adliyini videomuz ikinci kısmı da doğrulsa. Onun geçen bir tık olsa, bana hazır iş çoranlar böyle yaptı. Haması adliyini çıkıp getirdi. Akbala koyulgen, yoldayım şu. Üyümüz, ofşim neçe konan çıktı. Bir yolda koridor bitti, ikide, üçte, törtte. Pas bitti. 5'te 6, 7, 8, 5'te 10 kone eken. Balkon, balkonlardan taşıqarı. 2'te balkon. Üyümüzge biton. Biton alıp gelişken. Birinci bette maksat neme bugün? Birinci taş koyulgen. Birinci taş bugünden kin tepege plita koyulubdu. Tepege plita bugünden kin anan ikinci taş deyem kiyim bugün. Birinci deyken anneme bulmayan. Ne deydi? İkinci etaj kılış maksat bulmayan. Kinçelik hayallara kip kalı ünkönü derecede kin kılış varıptı. Bitonumuz kuyulgen bitti. Pas. Pası nema kılıngan. Ma deydi. Pası gen kuyulgen egen 30-40 kumuşunda. Ondan taşıqar kiyen 40-40 tipi biton kuyulgen. Bitti ofşi semuntumuz. Kozakistan semuntunu alıp kiyemiz iş yaptı. 5 tonu, paşta 6 tonu kiyen de yaptı. 6 tonu alıp gelişken iken Şağal Şağalı, Türkiye emas Şağal deyiş yaptı ki ondan taşıqadı ki Şibon Şibonke ona sesmalarga ponne yanıdegi tepe sesmalarga o tepede 3-cü qabat paşta 3-cü qabat deyiladi o şey tepeye gen Şibondan qilingan ekan qolgani Şağal Şibon ham ketgan ekan paşta 1 qavam 2 qavam shunaqa deyiş yaptı aniq isimde yo'q deyiş yaptı. Hoş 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 üyümüz Semun şu 6 tonla 900 kançada 960 60 somdan yetib kelishi. 960 somdan yetib kelishi bo'lgan. Shibon shag'alimiz. Endi shag'alimiz betdan qancha dedi? 350 ming shunaqa. Tosh ketgan betga 2 emas. Toshimiz 500 mingdan 1 million bo'lgan. Shag'alimiz 350 mingdan bo'lgan bitta kamazi. Hop, endi Shibonni bir havo shunaqa ketgan. Havo endi katta jumong bo'ladi. Bizda har xil gaplar, uni jumong deydi, kimdir havo deydi, shunaqa deb bitta ketgan. Uni necha pulga oldik? 1.5 2 million shunaqa deydi. 1.5 oshiqroq lekin. Shunaqa. Endi g'ishimiz. G'ishni 450 so'mdan olishgan ekan, 450 so'mdan yetib kelishi bo'lgan. 69 mingta g'ish ketgan ekan betga. 69 mingta g'ish fon yetgan tepasida tepasiga ham bo'lgan hammasi 69 mingta g'ish ketdi deyapti 450 so'mdan. Usta akalarimiz urib berishgan ekan 120 so'mdan 180 so'mgacha. Birinchi etaji 120 so'm bo'lgan, ikkinchi etaji 180 so'mdan urilgan. Boshda 280 so'm. Endi usta puli qancha bo'lganini aniq bilmayman deyapti, lekin shunaqa 69 mingta g'ish ketgan deyapti, ishlatilgan. Bu yerda almaturalar, endi hozir almaturalar sotamapmiz ekan bizdan. Hozir suraymiz. Keyin shifer, men ponni raslatib aytib qo'y. Shiferda 170 ta shifer olishgan. Birinchi 150 ta shifer olishgan. Shifer yetmagan 20 ta olib kelishgan. 38 mingga yetib kelishib. 170 mingta, 170 ta g'ish ketgan betga. Ofşi 170'ti. Endi seçmelerçi almatura kançadan gitken koşu plitaları nimesi usta hakkıları hamasını soruyemiz endi. Akamızdan. Yaxşı. Bu nimada seçmelerge nima koyulgan mı? Almatura. Neçilik? 18. Harkılı. Neçe metre ketken betke? Opşum. Metre. Metre bir ketken de. Kança?
Aniq esimda bormi yo'q? Aniq esimda yo'q. Aniq esimda yo'q-a? Taxminan qancha ketgan bo'lishi mumkin hozir endi? Hozir hisoblab chiqamiz. Mana hurmatli obunachilar, balkonimizdan monolit pul qo'yilgan ekan, monolit. Keyin Almatadan hozir общий hisoblaganimiz 2200 metr mi shunaqa ketgan deb ponni bu yerda u pastda padushka ham semun tagi borki, eng pastda o'sha yerga padushka kelgan, to'l qot Almatada qo'yilgan ekan. Ha, qo'yilib, ustiga qo'yilgan betga ham mana. Mayllarga ham keyin metgan addenni Almatada qalindan qo'yilib qo'yilgan. Keyin tumbalar bor, har chekkasidan tumbalarga ham Almatada qo'yilgan. Yaxshi. Almatada lanz. Kim plita pastga, pastimizga plita ketgan ekan 12 tami. Shunaqa deshti. Obshiy plitaning narxi, plitaning puli 2400-2500 dollar bo'lgan deyapti. 2500 dollar. Bu degani 25 million. Hozir kunda 25 million noshiqroq. Shunaqa. Hozirgi kunda hisoblaganimizda to'sinlar, o'zi asli bir donasi 100 ming, 100 ming oshiqroq bo'lyapti, lekin bu yerda dehqonchilik, qishloq xo'jaligi bo'lgan uchun dehqonchilik o'zlaridan bo'lgan. Lekin bozordan olaman desanglar, bir donasi hozir to'sinda o'zini bir donasi 100 ming kamida, bo'lmasa undan ham oshiqroq. Bular hammasi quruq to'sinlar. Bu yerda nechta to'sin ketganini aniqni bilmayman, agar sanab chiqib nima bo'lsa aytib berishim mumkin. Shunaqa. Endi akfalarimiz bitta ikkita romga mana tashqariga birinchi tash, ikkinchi etajdan shunaqa akfalar bor. Keyin bitta, ikkita, uchta, to'rtta bitta xonada, buni uzun xonada to'rtta. Koridorda bitta, beshta bo'lyaptimi? Bunda bu xonada ikkita, yettita bo'lyaptimi? Bitta ham ikkita. Bosh 9ta, pastda ham shunaqa 18ta. Keyin eshiklar bor. Obshim u ham 2600 dollar bo'lgan. Nimasi? Akfalar. Bu hozir yana ham oshgan bo'lishi kerak. Akfalar chunki o'ynab turadi, oshib-oshib turaveradi. Shunaqa. Shifrning narxi qancha bo'lgan? Unisini hozir so'raymiz. Bitunchilarimiz qancha qo'yib berishgan deshti. Hozir manzarani ko'rsatib qo'yay sizlarga tepadan. Keyin hurmatli obunachilar, uyni ichi bor mana hozir buning ichini bir to'ldirgani qum tashalgan, uni karaga tashlashgan ekan, karada 200 dollarga obshi hamma uyni, misol uchun bitta, ikkita, uchta, pastda 5 xona uyni 200 dollarga to'ldirib bergan ekan ichini. Mana keyin semunimiz puli, obshi puli 5 million 600 ming, 5 million 700 ming shunaqa bo'lgan deyapti. Sesma ham yo'q bo'ldi. Bitonni shunaqa. Akamiz o'zi ham Rossiyada bo'lishgan, unchalik esimga kelmayapti deyapti. Shetda bo'lgan ukalari hozir bu yerda emas ekan. Ustalar bilan birga yurgan akamiz betta bo'lmagan ekan. Keyin shifrni o'zi kelib qo'qqan ekan. Uni pulga qo'qmaganmiz, qo'qtirmagan o'zimiz hashar yo'l bilan qilganmiz deyapti. Shifrni. Shu hurmatli obunachilar, videomiz ikkinchi qismini mana bu elektrik montajlarini qilib chiqaramiz, xudo xolasa to'liq qilib obzorni chiqaramiz. Bu yerda eng qizig'i shu bo'lyapti hozir. Eng qizig'i mana shu. Mana akfalarni ham boplashgan ama. Akfalarni qo'yishib videozot chiqqan. Shu hurmatli obunachilar, boricha tushuntirdik. Kamchilik hozir bo'lsa ming mavzusi deymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosib, dumillatib turasizlar. Ikkinchi qismini xudo xohlasa elektr montajlarini qanday qilib qancha rasxod ketgan betgan hozir deganimda juda ko'p rasxod ketgan aytishyapti. Xudo xohlasa buni ham yoritib beramiz.